Raqibni xohishini bugun ko'rdik. Bu Birachko edi. Vazifamiz ularning rejasini buzish edi. Agar gol kiritganimizda o'yinimiz yengilroq bo'lardi. O'sha uchun bugun Sug'diyona jamoasi kutilgani bo'yicha ketdi o'yin. Chunki himoyalanish kerak edi, qarshi hujumlarda yaxshi harakat qilish edi. Bu haqida yigitlarga aytgandik, ta'kidlagandik. O'sha uchun kerakli paytda biz gol kiritishimiz kerak edi raqibni bugungi rejalarini chippakka chiqarish uchun. Lekin bu amalga oshmadi. Endi qanchalik vaqt cho'zganini yoki durang uchun o'ynaganini bugun aytmasak ham bo'ladi. Ikkinchi bo'limdagi harakatlar bu hech qanday jamoaga bu yarashmaydi bu narsalar. Birinchi. Masalaniyat jarohati jiddiy emasmi? Bu narsalar ham albatta bugungi o'yinimizga ta'sir qildi. Yetakchi o'yinchilarimiz ba'zilar yo'qligi, Nasir Layevni kutilmaganda o'yinda boshida jarohat olib chiqishi bugun ancha rejalarimizni o'zgartirib yubordi. Shunga qaramasdan biz ikkinchi bo'limda bosim uyushtirib oldik raqib darvozasi oldida, lekin yaxshi vaziyatlarni golga aylantira olmadik. Uni holati hozir vrachlarning aytishi bo'yicha burni ozgina shikastlangan. O'ylaymanki, keyingi Faysal bilan bo'lgan o'yinda jamoaga yordam bera oladi. Umid qilamiz. O'z qurayga Sug'diyona 11-chi o'rindagi jamoa. Masaf xalqaro chempionatda o'zini ko'rsatadigan jamoa. Shundan kelib chiqib, shu xil gaplar yuradi. Nasaf o'z maydonida o'rta miyona jamoa bilan o'rta miyona o'ynaydi, zo'rlar bilan zo'r o'ynaydi. Bu fikringiz qanday qaraysiz? Bu fikrda agar chuqurroq o'ylasa, agar mutaxassis sifatida bu qarasa, agar kuchli jamoalar biz bilan harakat qiladi hujum qilishga. Kuchsiz jamoalar bilan bugun bu yil bu narsalar ko'p takrorlandi. Mana bugungi holatlar bo'lgandan keyin albatta qiynalasiz. Bu zich himoya, tempni o'ldirish, vaqtni cho'zish, o'sha uchun biz ba'zi bir o'yinlarda o'sha kuchsiz demaylik, ba'zi bir yengil jamoalarga qiynalamiz. Sababi shu. O'sha uchun biz o'sha vaziyatlardan unumli foydalanishimiz kerak. Standart vaziyatlardan yoki o'sha yarimta bitta bo'lgan vaziyatlarni qanchalik tezroq amalga oshirsak, shunchalik o'yinimiz yengil bo'ladi. Lekin buni amalga oshira olmadik. Sababi shu. Boshkovich bugun sizni g'oyangizni anglay oldi deb o'ylaysizmi? Endi shogirdingiz bo'lgan siz bosh birga o'ynagan kamanmi? Boshkovichni endi bilmadim. Men ustoz deb bilmasa kerak. Endi shogird biz ozgina bir-birimiz bilan men yordamchi murabbiy edim, keyin bosh murabbiy bo'lganimda u jamoani tark etgan edi. Lekin o'ylamayman bugun agar bizani g'oyamizni o'rganib yoki bizga qandaydir ustunlik qildi deb. Agar olaylik, ko'p jamoalar bizni qayerdadir mana shunaqa usulni tanlab g'olib bo'lib ketdi. Qayerdadir bugun nechiyaga mana kutilgan, o'zi kutgan natijaga. O'sha uchun men o'ylamayman bizani g'oyamizni qayerdadir o'rganib yoki o'shanga qarshi turdi deb. Faqat agar vaziyatlarni amalga oshirganimizda hech qanaqa g'oya haqida gap bo'lmasdi. Superliga mavsumidan bu yil ko'nglingiz to'ldimi? Yo, albatta bundan ham yaxshiroq qatnashishimiz mumkin edi, lekin ba'zi bir o'yinlarda o'sha bizda barqarorlik yetishmadi. O'shani evaziga chempionatda o'ylaymanki medalga ega chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu ham jamoamiz uchun bir katta yutuq bo'ladi. O'sha uchun faqat chempionat emas, butun mavsumni oladigan bo'lsak, Nasaf jamoasi uchun bu yil har yilgidan ko'ra yaxshiroq bo'ldi.